Assalomu alaykum akalar, joninglar sog'mi? Shayxtaz YouTube kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Sizlarni tabriklayman. Nega desanglar, hozir ko'rasizlar. Hozir tepaga chiqib qolay. Hozir. Do'stlar, biz 30 ta obunachiga erishdik. Mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin. 30 ta obunachiga erishdik. Keyingi maqsadimiz 50 ta obunachiga erishish. Do'stlar, endi ko'proq sizlar like bosinglar, obuna bo'linglar. Aka ukali, aka uka. Короче, oilaviy obuna bo'linglar. Aka ukalaringlardan telefonni olib obuna bo'lib qo'yinglar. Biza juda ham ko'p obunachiga erishishimiz kerak. Nega desangiz, do'stlar, nega desangiz, chunki endi men ham katta YouTube kanaliga endi aylanyapman. Xo'p, do'stlar, xayr salomat bo'ling. Videomiz shu joyda to'xtaydi. Keyingi safar qanday video chiqishini kommentariyada yozib keting. Xayr salomat bo'ling.